Saida! Senga daraxtga chiqma dedim. Voy yiqilib tushasan, tush. Voy shu hozir bir baloni boshlaydi-da. Umid, bola bo'lmay ketdi. Bola bo'lmay ketdi. Voy nega jo'jani bo'g'ib o'ldirding? Voy seni dastingdan na jo'ja qoladi, ha? Na tovuq. Hech bu kampirni chakani o'chmadi, o'chmadi-da. Qachon qarasa bolalarimga kun bermaydi. Yana buvimish. Ziqnaliklaridan ulardek to'ydim. Qachongacha chidash mumkin bunga? Voy, voy, voy. Voy, hay, Umid! Voy, qirg'in qursin sen! Qirg'in qursin! Voy, mushuqni dumini yoqma! Voy, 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 mushuq qarg'isi yomon bo'ladi! Qirg'in qursin, bola bo'lmay! Bar bo'lgur! Yo'q, uni o'ldiraman, u meni ustimga sakradi. Voy, qo'y var dedim! Qo'y var! Hali dadang telefon qilsin, hammasini aytib beraman. Quloqsiz! Voy, chiqmasam. Oyjon, qachongacha nevaralaringizni urushib qarg'ayverasiz? Voy, men bolalarni qarg'amadim, urushdim xolos, kelin. Oyjon, a siz ham mehribon bularga o'xshab, nevaralaringizni erkalab, hech yaxshi gapirib o'tirasizmi? Axir o'zingiz emasmi? Beva qizingizga uy olib berish uchun o'g'lingizni xorijga ishlashga jo'natgan-a? Men ham ayolman, bir o'zim bolalarimni eplay olmayapman. Siz esa urushdan, baqirishdan boshqa narsani bilmaysiz. Axir bolalarga gapirsa beti, ursa eti qotadi deyishadi. Voy, kelin. Kelin. Duo qiling. Bevalik azobini Alloh ko'rsatmasin sizga. Qizim 3 ta bolasi bilan sarson bo'lib izlama-izlama yurgani yetadi bolam. Bu uyga kelgani orqaladi. Yuragim bezillaydi. Nima qildi? A? Akasi ota o'rnida uyga bersa bitta. Siz o'g'lim ketganiga 2 yilgacha dog'layapsiz-ku? A? A meni qizim 10 yildan beri beva. Rahmat sizsin bolam. Bo'lmasa nega bolalarimga faqat urushib baqiraverasiz, oyi? Aka topkur. Urushsam shu bolalar aqlli bo'lsin, es-hushli bo'lsin deb urushaman. Men ham axir men azoblarda tuqqanman shu bolalarimni. Ularni urushsangiz meni yuragim ezilib og'riydi. Siz hamma nevaralaringizni bir xil ko'rmaysiz. Qizingizni bolalari kelsa yalab yulqaysiz, menikiga esa baqirganingiz baqirgan. Ah, bolama. Axir u qizimmi? Nevaralarimni ko'ngli yarim-ku. A? Otasiz o'syapti axir. Ota mehriga zor. Meni bolalarimni ham otasi bo'lsa-da, 2 yildan beri otasiz o'sishyapti. Tushunmagan kelin-a. Mayli. Bir kun inson berib qolar. Ish qilib bolam sog' salomat kelsin. Voy opajoni. Tahliyatimizga kelgan mana bu maktabdagi kelinchakning hikoyasi. Xuddi meni hayotimga o'xshaydi. Qaynonasini qaynonam bir xil ekan. Bechora. Rosa qaynonasi yozilib ketibdi. Munis, nima deysiz? Hozirgi paytda bu yangilik emas. Zolim qaynonalar ko'payib ketdi. To'g'ri. Nigin opa. Shu maqolani men yozaman-da, lekin suhbatni siz olib bordingiz deb yozsam maylimi? Nega? Tushunmadim. Haligi, agar men yozsam, qaynona mendan xafa bo'ladilar. Qaynona bizga gazetamizni har bir sonni qoldirmasdan o'qiydilar. Yani men haqqimni yozibsan deb kunimni ko'rsatmasinlar. Chunki u kelinchakning hayoti, qaynonasining qiliqlari xuddi meni qaynonam qiliqlariga o'xshaydi. Agar men yozganimni bilsa, xuddi meni aks ettirgansan deb menga kun bermaydi. Namuncha qaynonangiz joningizni olib qo'yganmi deyman? Sizni qaynonangiz ikkita bolangizga qarab o'tiradilar. Meniki esa yo'q. Bilasizmi?
Borganimcha bolalarim pampersilar to'lib ketadi. Qorni och, yig'laydi bechoralar. Uyga borishim bilan menga yopishib oladi. 2 yoshar bolamni ko'zim qiymay ishlamayman desam, qaynonam qo'ymaydilar. Tayyor kelib turgan oyligimni jaroq-jaroq sanab olgandan keyin ishlatadilar-da. Meni qaynonam sizni qaynoningizga o'xshab, muloyimmas opajon. Voy. Kim sizga aytdi meni qaynonamni muloyim deb? Ularni ham o'ziga yarasha shunday fe'llari borki, ba'zida men o'zim ham zo'rg'a toqat qilaman. Sizni hasratingizni eshitadigan eringiz oldingizda. Meni erim esa singlisiga uy olib beraman deb xorijda qora ishda qiynalib ishlayaptilar. Aslida erini jigariga o'tdi mehribonligi xotinini sho'ri ekan. Ha, sizga ham qiyin opa. O'zi dunyoda yaxshi qaynonalar bormikan? Bor, faqat erkaklar. Ha, mayli. Meni nomimdan chopita qolamiz. Yana qaynonangiz uydan haydab yubormasin. Xo'p, rahmat opajon. O'zim qaynonam qiliqlarini ham boblab yozib beraman. Keyin siz bir o'qib chiqasiz-da, so'ng bosh muharrirga topshiramiz. Xo'pmi? Kelishdik. Bosh maqolaga moslab yozing. Xo'p. Iloji bo'lsa, qaynonangizning ismlari bilan yozing. Opa, siz nima menga dushmanmisiz? Hazillashdim, Muniz. Chalg'imay, boshlang maqolani. Xo'p. Shuni oldiga. Voy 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 voy, mana bularni qarang. Hay. Nevaralaringiz nimaga buncha sho'x opa? Bolalar. Toba. Qarang, yerga ursa osmonga sakrashadi. O'zi ba'zida-chi, boshlarim og'rib ketadi. Opajon, qaramang. Sadqa joningiz. Nima? Sizga bular haykal qo'yarmidi? Opajon, menchi bitta endi navaramga qaramayman. Bilasiz-ku, tug'dimi kelin, o'zi qarasin. Sen shunaqa desan-u, axir kelinim ishlaydi-yu. Opajon, masga rahmi keladi, men sizni o'ylayman. Sog'lig'ingizni o'ylayman. Mana kattasi yaqinda maktabga chiqadi. Ha. Kichkinani bog'chaga bering, qutulasiz qo'yasiz. Voy, buni bog'chaga bergan edik. Xudoni balosi. Bolalarning bittasini urib, oyog'ini sindirib. Bittasini boshini yordi. Voy o'lay. Voy to'polon bo'ldi, janjal bo'ldi. Ota-onasi keldi, bog'chapalar keldi. Mana kerak bo'lsa. Voy, ey, rosta melisa vozli bo'ldi. Yo'g'a. Shu darajagacha bordi. Oxirichi mudirasi bolalarimni haydab yubordi. O'yanda kerak bo'lsa. Voy, shunaqa opa chiqdi. Opajon, o'zingiz nimay bordi? Bolalarni erkalatib qo'ygansiz. Ammo bir qattiqroq urib, qattiqroq ushlasangiz bo'ladi-yu. Bulardan-chi? Ursam battar qiladi. Shunaqa deb o'ylaysiz. Onasi kegicha zo'rg'a aldab, suldab, asalim, shakarim, qantim deb olib o'tiraman. Voy, onasidan sal hayiqadi. Hay, hay, hay. Voy, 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 mana, sekin. Mana. Voy, sekin. Voy, mana, voy, boshim. Bola emas, balo. Boshim, boshim. Voy, opajon. Joningizga to'zim bersin. Voy, nimaga kelganim, nima demoqchi bo'lganim ham yodimdan chiqib ketdi. Hay, ya. Endiga sumala qilyapman opa. Voy. Faqat yotadigan bo'lib borib keling. Bir massa qilib dam olib kelasiz. Faqat mana chiroqlaringizni o'barmang. Xo'pmi? Bilaman, yaxshi ko'rasiz. Mayli, senim boraman. O'zim hamcha ko'rgim kelib turdi. Xudo xolasa borib sumalilaringni pishirib kelaman. Xudo xolasa. Opajonim, mehribonim. Bilasiz-ku, ona o'rinda ham onasiz. O'zingiz ehtiyot qiling. Bolasizga ko'p kerak bo'lasiz. O'zingiz joningiz o'zingizga yaxshi, o'zingizga shirin. Mayli, men bora qolay. Voy, Gulnora. Bir pas o'tirgin, u sog'inganidan. Yo'yana. Bo'lmadi. Hay. Bolalar. Nima qilasan o'tirgiman? Menga qaragin. Yana mana shunaqa buvinga asabini o'ynaydigan bo'lsang, quloqingni kesib olaman, xo'pmi? Kesa olmaysiz, siz kampirsiz, quloqimni kesa olmaysiz. Mana, ko'rdingizmi tarbiyani? Uyat, uyat, uyat. Uyat, unaqa demaydi kattalarga. Mana, mana tarbiya. Qachon eskiradi bularga? Voy, opajon, chidolmayman, ketaman.
sizga to'zim bersin. Tezroq boraymiz. Mayli, siz aytasiz, xatli bo'lsin. Yaxshilik kunlar bo'lsin. Sumalaylarni Xudoim havo jaholan berib tursin. Chiroyli o'tib pishirib olaylik. Alloh akbar. Xush kelibsan. Xushvaqt bo'ling. Bo'pti. Keling, Oyjon. Voy-voy. Nima qilyapsizlar? Osh qilyapman, Oyjon. Voy. Ha, men sizga makaron qiling dedim-ku. Oyimga men aytdim, osh qiling deb. Bizlar makaronni yomon ko'ramiz. Menga ber, qo'lingni kesasan hozir. Ha, bunaqa har kuni osh qilaversa, uyimizni qattan topamiz. O'tgan kuni osh qilgansiz. Ha, go'shtni nima uchun hammasini olib kelvaldingiz? Bolalarim har kuni makaron, moshxo'rda, mastava ichishdan to'ydi, oyi. Ular to'yi baqvat ovqat yeyishlari kerak. Hadeb zig'nalik qilavermasdan oyijon, dadamiz yuborib turgan pullardan ham ro'zg'orga ajratib turing. Kelin poshi. Ha, siz ishlayapsiz. Oylik olyapsiz. Meni nafaqam bor. O'g'limni tinch qo'ying. Tezroq ishini bitirib uyiga qaytsin. Undan keyinchi bolalarim. Bola degan ovqat tanlamaydi. Men osh yeyman, makaronni o'zingiz yeying, buva. Ana. Eshitdingizmi? Bolalaringizga bergan tarbiyangiz. Ertaga bebosh bo'lib ketsa, mendan o'pkalamaysiz. Qachon qarasam bolalarni ursam yonini olasiz. Nima? Bitta osh yegisi kelsa bebosh bo'lib qoladi, moyjon? Mana. Olinglar. Hozirchi bolalarim. Ba'zi xorij davlatlardachi go'sh yo'q, bolam. Yemish yo'q. Bolalar ochlikdan shishib o'lib qolyapti. Mana shu senlar yemayman degan makaronga zor. Senlar to'qlikka sho'xlik qilyapsan. Mayli buva, makaron yeyveramiz. Opam nima yesa men ham o'shani yeyman. O'zim shirin toylarim. Xo'p. Endi oying osh boshlab qo'yibdi. Bugun osh yeymiz. Ure, osh yeymiz. Osh yeymiz. Hay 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 hay. Kelin boshi. Go'shtdan kamroq soling. Bunaqada go'sht yetkazib bo'ladimi? Ha, qassob qizi ham shuncha go'sht solmaydi bitta oshga. Sal rejiga tushing. Ertaga ham kun bor. Burnini tiqmagan teshigi qolmadi. Sizlarga sumalak olib kelaman. Mana. Bu senga. Mana senga Salim kam. Xo'p, to'polon qilmasdan, urushmasdan oilani jo'ratmay o'tiringlar, xo'pmi? Ha. Faqat to'polon qilmasanglar bo'ldi. Bo'pdim, bola. Mana tinchgina borib kela, xo'p? Voy, oyijon. Tinchlikmi? Ertalabdan qayerga otlandingiz? Gunnora xolangizga sumalay bugun. Opa vohliroq keling. Qarashasiz deganda ketyapman. Endi chiroyliroq o'tirib turinglar, xo'pmi? Ertaga kechqurun kelaman, xudo xolasa. Voy, oyijon. Bolalarim nima bo'ladi? Ha, qizim kanikulga chiqqan. Ukasini eplab o'tiradi. Kapkatta qiz bo'lib qoldi-yu. Xo'p, men qara qizim. Gazga olov yoqmaylar, xo'pmi? Muzlatkichda ovqat bor. Pechkaga qo'yib isitinglar, xo'pmi bola? Undan keyincha ko'chani darvozasini hech kimga ochmaysizlar, xo'pmi? Hozir bola o'g'rilar ko'payib ketibdi. Saida qizim, sen kattasan, opasan. Ukangga qarab o'tirgan, xo'pmi? Men ertaga kelaman. Oya ishdan kelguncha chiroyli o'tiringlar, xo'pmi bola? Xo'p, buvijon, xavotir olmang. Biz aqlli bola bo'lib o'tiramiz. Xo'p, aqlligim, dono qizim xo'p bo'ladi. Nega nohaq? Siz ham xavotir olmang, xo'pmi bolalardan? Ishingizga yaxshi borib keling.
Bo'pti, men ketdim. Yaxshi o'tiringlar, xo'p? Bo'pti, Niginaxon, siz ham yaxshi borib keling. Bismillahir rahmanir rahim. Oyjon, menga atlas ko'ylagimni kiygizib qo'ying. Xo'p, kiydirib qo'yaman qizim. Menga ham chiroyli kiyimlarimni kiygizib qo'ying. Bo'pti, bo'pti. Kiygizdiraman. Qani yurlaring. Men ishxonaga kech qolib ketyapman. Menga qara, bolam Umidjon, men ketgandan keyin yaxshi bola bo'lib o'tirgan. Opangga quloq solgan. Mushingni bug'magan, yana tirnav olmasin o'tgan safarga o'xshab. Jo'ja tog'larga ham tegmagan. Saida, qizim, sen daraxtga chiqqaningni bilsam, oyog'ingni sindirib olaman, tushundingmi? Ha, jon, tushundim. Xavotirman, daraxtlarga chiqmayman. Mushuk jo'jalariga tegmasam, menga katta shokolad olib kelasizmi, oyjon? Ha, bolam, albatta shokolad olib kelaman. Faqat aqlli bola bo'lib o'tirgan, xo'pmi? Ha, bolajon. Men ketgandan keyin darvozani darrov yopib qo'yinglar. Hech kimga ochmanglar. Ha, bolajon, namuncha xavotir olasiz. Oldinlari ishga ketganingizda unaqa demasdingiz-ku. Yaxshi o'tiringlar deb ketaverardingiz. Ha, axir onaman. Xavotir olaman-da, bolam. Bilaman, bu uyda bo'lmaganlarga qo'rqayapsiz. Jim bo'l, shumtaka. Qani, kir ichkariga. Yaxshi o'tiringlar. Eshikni qulflanglar. Saida, senga nima dedim? Nega eshikni qulflamading? Voy, oyjon, esimdan chiqib qolibdi. Qulflay eshikni. Ey Xudoyim, bolalarimni o'z panohingda asra. Bolalarim yolg'iz qolishdi-ya. Ikkisi ham sho'x olog'i bo'lsa, yana biror ko'rgilikni boshlashmasmikan? Ay, Saida qachon qarasa videoda truklarni ko'radi. O'zi qilib ko'rgisi kelib, qo'l tomlarini daraxtlarning tepasiga chiqqani chiqqan. Umid g'ir shayton bo'lgan. Oy, bir joyda bir minut jim o'tirmaydi. Tunov kuni kir mashinaga mushukni tiqib yuboribdi-ya. Oyjon mashina eshigini buzib chiqarib optilar. Ey Xudoyim, ish qilib sog'omon o'tirishsin-da. Oyjonga ham hayronman. Shu paytda sumalakka borishga balo bormi? Qani bir eplab ko'rsin-chi deganlarda xonim afandi. Xudo xohlasa tinch o'tirishadi. Mabodo birovga darvozani ochib qo'ysa-chi? Borib xabar olmasam bo'lmaydi. Umidjon bolam, opang qani nega eshikni sen ochding? Opam eshikka qarab bor dedilar. Saida, qizim, Saida. Saida. Iy, oyjon, nima uchun qaytib keldingiz? Uyda ruchkam qolib ketgandi. Qani stolning ustida borib olib chiqib olam. Mana oyjon.
İşxonangizda ruchka ko'p-ku, nega shuning uchun qaytib keldingiz? Menga yo'lda kerak bo'lib qoldi. Oyingni so'roq qilyapsanmi? Kelganimda darvozani yana ukang ochsa, mendan yaxshilik kutma, tushundingmi? Xo'p, ayjon. Kir uyga. Darvozani qulfla. Bugun keldingizmi? Munisa yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Hech kirmagan bosh muharrimiz shaxsan o'zidan kelib sizni so'radi. O'zi aksi bo'ladi. Nega kep-kep aynan meni bugun so'radilar? Bilmasam. Kelishi bilan oldimga kirsinib ketdilar. Ish qilib, tinchlik bo'lsin-da. Avval bolalarimdan xabar olay. Xo'p. Alo, Saida. Qizim, tinch o'tiribsizlarmi? Ukang oldingdami? Yaxshi. Gaplarimni eshitdingmi? Bir ishni boshlab o'tirmagin, xo'p, bolam. Kimdir kelsa, eshikni ochma. Darrov menga qo'ng'iroq qil, tushundingmi? Tezroq kirib chiqing. Haliyam kelmadi, buyerda baqirib yurmasin. Ishqilib tinchlik bo'lsin-da. Nimagadir bosh muharrirda kayfiyat yo'q edi. Tinchlikmi aka? Bosh muharrir nima chaqirdingiz-da? Tunov kungi maqolam bo'yicha noto'g'ri ma'lumot keltiribdi ekan. Shunga yuqoridan telefon qilishibdi. Menga xayrsan berishdi. Keyin yaqinda beriladigan mukofot pulidan ham qirqishdi. Voy-voy-a. Ehtiyot bo'lsangiz bo'lmaydimi? Har birta maqolani sinchiklab, tekshirib yozardingiz-ku? Qaydam. Shu narsa peshonamda bor ekan, bo'ldi-da Muniz. Opa, o'zi gazetamiz obunachilari kamayib, nechta xodim ishdan bo'shadi. Biz ikkalamiz 5-6 kishining ishini bajarayapmiz. Arzimagan oylik uchun ishlab yuribmiz. Ya'ni mukofot buning kesishga nima bor ekan? Nima ham qilardim, kasbimni sevaman-da. Bo'lmasa, allaqachon boshqa ishga o'tib ketgan bo'lardim. Ha, mayli. Opa, o'z nimaga bugun kafeyingiz yo'q? Voy, bolalarimdan xabar olish esimdan chiqib ketibdi-yu. Qozon qovlaylar tayyor ketadi. Oyijon, xavotir olmang, tegi olmaydi. Voy, olovga ham qarayla, olovga. Bismillah, xavotir olish kerak, tegi olmaydi. Opa, chakigan zibran yaxshi bo'ldi mana. Xonadoniga fayz Gunnor opamni sumalaylari biram shirin chiqadi Zebo opa. Voy nimasini aytasiz? Senin baraka topsin-da. Har yili qozon, qozon sumalay qilib, hammamizga ulashadi, hammamizni to'ydiradi. Zebo opa, nega keliningiz, nabiralaringizni olib kelmadingiz? Qizingiz ham ko'rinmaydi. Kecha nabiralaringizni olib kelmang deb o'zim aytganman. Voy uylariga borsam ilgari kun sumalayga chaqiraman deb. İkki tane aviralarım uydu başıge kütarı vardı. Beş dakikada
miyamda çakıp kolum gibi erişti. Oy, opa günem de çıda oturganını hiç mi istemem şunları sadece. Navaralar şuna kanki şok bugün ki. Koygin, navaralar öyle otursun da. Oy, opa canım zor gün namazıyla. Haray, haraylar yanketi boktu yu. Oy, opa günem de uzunlar. Senin canım, hava oturalım. Kelinim, işte. Kızım hala zaman kep kaladı bolları bile. Bile sana o kelinim işi bu. Opa can, şu bayak iş. Kızız ki kıyında. Bitti başı bile. Üç de farzandı, vaya git kızı yaptı, karay. Hayır, mesela yardımdan çıktı. Abdurrahşit, Abdurrahşit. Vaya onu keçeyi söyleyken koydan. Kattırak bölgeni alıp koygen. Opam kızlar gibi yer varasın. Bolları bile bir mazakı yiyorsun. Sağabı diye geldi. Hop ana, kuzmam ciğerlerine koygen mi? Albatta bir yer var ama. Mali de opa, iyisin, iyisin bolla. Yaşayan, borsan, bereket. Opa, ne var alırdı? Biraz şok mu diyeyim ana? Hayır, biraz şok oldu. Biraz, biraz. Dünün günü, koşunumuzu, farzantı, üçüncü etajdan oynan açıp, balkondan asılı vatken iken şüp getip kaptı. Estağfurullah. Of be, ne? İskoletleri yıkattı mı? Olanın parıştası bağlı değişken, orası eken. Kare, koşunumuz, birinci etajda, adiyonu yuvas koygen iken. Uşağına çüşüptü de, yana turup, yuvarıp getirdi bana. Ana oy, oy, oy. Ozu, çok bağlar işte sadan korkuşmazken. Numa bugün deyem, ne varalarımız. Canı aman bulsun, sağ bulsun. Doğru, sağ umurları uzak bulsun ilahim. Ha, ait kendiniz kesin. Kırındaşımızı, navarası, ısıl su güçü, nabut oldu. Anda. Vay Kudayim, ey! Ey Kudayim, ey! Benim oramam mı? Kendini kesatık yapıp açı kılıp, ne var alarmı yalnız kaldırıp kendim ha? İkilesi yan olağı bulsun. Yeme küyüp kalıp mı? Yağı gürt oynayıp üyü ot. Ey Kudayim, ey! Uzun asıra günü. Yağı tepeliden yıkılıp düşüp. Nemelerini oylayın bana. Ey! Hazır bak uyuyup gitmesem bu meydan. Lekin namadıp gitti bana. Ne yukarı? Ne bu yapacağım? Ne uyuyup olarak onu. Sen şu yüreğin mazası bu meyaptı. Ne buldu yapacağım? Uyuyup olarak onu. Anı bollarım uyuyordu. Kutlu. Reynler ziyaneyi mi okarıp gitti? Ha. Yok mazası bu meyken bu sıkhaneye kirp. Cevap vereyim o seni demamaz. Ha yok yok. Yürek darım ne yapacak vereyim mi? Ha yok yok koy. Yürge bari bir kere mi? Bu bittin. Yaşı oturuyla kop mu? Çarçın eyle. Yaşı oturuyorsam ki hiç oraya gelip alalım. Sizi karayın. Vay vurguldum. Bıram. Sütü soğuk yaplardı gel bıraksan. Kordun mi? Bir kere hopam. Dolgu sığırken ne varlardı hava oturup ben de ketip kaldılar. Kamiye yine yürek darım uçlap gitti.
Ben kaydan bile yapırdım, koydum de. Vay Hudayim, iş kılım ne oralarım. Üyde sok salamat oturuşken bulsun da. Kelinim işten kel olmasını bile durup taşak gitti mi? Vay, ahir bolalar ki ne madır bulsa, ne madır cevap veririm. Ahma hatın, ahir oğlun bola çakasın senge omanat taşap, yetim nabirelerine başpana bir üstün işleyen ketse yu, seni kıyay işini kara. Burar kan hal bulsa, oğlun ne madır cevap verirsen. Vay Hudayim, uzun esra gene, şoşken yine yürüyem oğlun. Vay Hudayim. Seyda. Yemo. Hocam. Vay ovozingdan urgilar men bolam men. Vay asal ne? Vay yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha? Hocam, siz ketganingizdan keyin oyim 10 marta telefon qildilar. Bolam? Ha, onadi. Ona telefon qiladi-da, xavotir olibdi bolam. Hocam, ertaga kelaman deyodingiz-ku? Bolajonim, sizlarni sog'inib ketdim. Kelaverdim. A bu joningizlar sog'inmadingizmi? Sağındık hocam. Ay asalım. Benim sağınıp gittim. Kanı yürüyle. Gitti. Yürü konuyla. Uzun dumbaların. Ay paktaların. Karnı yapacağım. Yapma. Bunlar gel. Aynı çubuk diye. Su koyma kendiniz gel. Opa, bugün biror bir maqola ham yoza olmadingiz-a? Qaynonangizga ham hayronman. Abonlarning nolis tashib ketadimi? O'zim aybdorman uningiz. Kecha men ahmoq oyijonimga qattiq gapirib qoldim. Oyijonimsiz bir kunim ham qanday o'tganini o'zim bildim, yaratganim bildim. Men esa nodon ularning qadrini bilmas ekanman. Ular xonadonimni posboni, uyimning nuri, bolalarimni qorovuli, oilamizni farishtasi ekanlar. Buni bugun his qildim. Bolalarimdan xabar olaychi. Bugun ish kunimizdan besamar o'tdi, haqiqatan. Xo'p, unda mana ishlarni davom ettiray. Nega bolalar ko'tarishmayapti? Tinchlikmi kinish qilib? Alo? Alo. Ha, bolam. Oyijon, ovozlaringizni aylanay. Keldingizmi? Xavotir olmay ishlayvering, keldim. Sumalakda ham tinch o'tira olmadim. Bolalar xayolimdan ketmadi-da. Biror kolxol bo'lmasin deb, mazam bo'lmayapti deb bahona qilib qochib keldim. Oyijon, rahmat. Hammasi uchun rahmat sizga, oyijon. Voy. Nega rahmat deysiz, bolam? Sizni bolangiz meni ham bolalarimki axir. Xavotir olmang. Kartoshka bilan go'sht qovurib qo'ydim. Ochqishgan ekan, mazza qilib yeb olishdi. Rahmat, oyijon. Boringizga ming shukr sizga. Nega nahon? Ishdan kelganingizdan keyin balki kechqurun xolangiznikiga sumalakka bolalarni olib birga borarmiz. Bilasiz-ku, singlim juda ham arazchi. Yana ketib qolganimga arazlab qolmasin deyman-da. Xo'p bo'ladi oyijon. Ishdan ertaroq qaytishga harakat qilaman. Hammamiz birga boramiz, xo'p. Ertaga dam olish kuni. Kechasi bilan sumalak sayrida mazza qilaylik. Bo'pti bolam. Mayli, yaxshi kelib oling. Yo'lda shoshmasdan ehtiyot bo'lib keling, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Xo'p oyijon. Mehribonim uyga ketdilar. Men hozir oyijonimga o'xshagan qalbi boy, mehribon qaynonalar haqida o'chirib yozaman. Va albatta bosh qahramonimni
Oyijonimning ismlari bilan Zebo opa deb nomlayman. Alo, Botir aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Buncha ovozingni xursandsan. Qaytib kelganimni sezdingmi deyman. Voy, rostdanmi? Qaytdingizmi? Qayerdasiz? Qandoq zo'r. Mo'jadagan pulingizni topdingizmi? Ha, topdim. Xudo xolasa, endi singlimning ham o'z uyi bo'ladi. Hozir aeroportdaman. Biror soatlarda uyda bo'laman. Rostdanmi? Bo'lmasam, uyga kelmay qo'yavering. Xolajonning uyiga boring. Ularnikida Sumaylay hozir hamma u yerda yig'ilyapti. Bizlar ham hozir Oyjon bilan bolalarni olib ketamiz. Seningiz ham o'sha yerda. Oyjonga zo'r surpriz bo'ladi. Bo'pti, kelishdik. Vay Umid, Umid! Bola bo'lmay keta, bola bo'lmay keta. Hoy, Saida! Senga daraxtga chiqma dedim. Vay, yiqilib tushasan, tush! O'zimni mehribonim. Ilohim baxtimizga sog' bo'ling doim. Hali siz menga nabiralarimni katta qilayotganingizni ham keraksiz, oyijon. Bassa charchamma. Bassa qilib uxladim hammadan keyin. Joy topdingizmi shuni? Joy topdim. Topdim joy. Oyjon. Nabe. Oyjon, bugun siz uchun juda yaxshi surpriz qilyapti. Qarang-chi. Surpriz? Ha, anu kiriyotirgan mashinami? Yo, bo'lmasa nimadir bu? Dilbizormi? Dilbizor. Yo, Oyjon. Eshikka qarang. Ye, eshikka. Eshikka qarang,